Aslangi yurtdoshlar, yana bugun navbatdagi savdomiz Xitoyni o'zi tushuntirib, законный taxlab berib turibdi. Алло，你看前边是由三个主梁构成， tushuntirib berib turibdi. Old qismi uchta asosiy narvondan iborat. 它没有任何的接茬，三道梁。 U hech qanday ulagichga ega emas, faqat uchta narvon. 嗯，你看 one two Ko'rib three 啊， o'tishingiz mumkin. 全是打压 Ramlar 过去的， tushuntirib turibdi. Ramlarimiz Ha. selayotgan bo'ladi. 1 2 3 ramimiz ham 一直通到这 selida 个地方。 qancha orqa задний mosacha o'tgan bo'ladi. Kim shunday mahsulotlarimiz kerak bo'lsa kelaverasiz. Yana xalq kelib o'zi neda yaxshi, neda yomon hammasini ko'rib kelib so'ratib turibdi. Kelaverasiz, pastdagi nomerlarga aloqa chiqarasiz.